gapiraman. Birovni ani xuyna sassiq gaplarini eshitmagin degan maqsadda gapiraman. Nima gapiryapsan? Sapoy deyman. Sapoyjinglar deydi. O'ylay jonim. Kengti kamerangizni uchun o'pishaylik. Voy, Aziz aka, o'tirishingiz qarang. O'tiraman. O'ylay jonimga. Birat akaga o'tirishaylik. Aziz aka, bo'ldimi? Uxlaydingizmi? O'tiruvdim-da, lifti qizg'ongani qizmisanmisan deb bu qizga aytsam, bu boshqa ekanda. Sizni qizg'ondiku, bugun shunday jonim chiqib ko'rdingizmi? Ertalab, kecha ertalab. Lift mani o'pdingizmi? Voy. Ashu dars qizg'onda shunaqa so'kdim u qizni. O'zi dedim sana qayerdan dedim. Menga dedim lift. To'g'ri aytyaptilar, mujik ekanlar deydi. Muhammad Amin. Jonim. Ismi ham odamga mos bo'lishi kerak edi, to'g'ri gap. Shakkarga ursangiz bilet olardim. Hamma. Uchini tegizmaydi, ular hammasini tiq. Yaxshi. Uchini tegizmasin-da menga. Rahmat. Ana orqangizdan keldimi? Aziz aka sizni qarshilab o'tirg'izdi. Roza. Nimaga? Aziz aka garshokka yaxshilab o'tirib oldingizmi? Opa-boplar deydi. Ko'rmayapman men. Kim bo'lardi? Singlingiz Roza. Nechi pul? Men qara Lola, bileting nechi pul? Jonim men. Ha? Roza? Bilet nechi pul? Onasini hamsa $800 ekan bileti. Shuning uchun ololmayapti. Mana qani yo'lda bitadi. Padarka ursalaring ekan olsam men bilet. Bir tomongami? Bir tomonga, через Turkiya. O'zbekiston, через Turkiyami? $800 bilet qimmat. Menimcha men bora olmayman o. Qishda ketaman o. Jalan, oshib ketibdimi jalan? $800. Arzon vaqt ketmadim-ku. Yomon qimmat bo'lib ketgan, bilmayman. Mana lift bitta donator topdim-ku. Voy, odamga o'xshatdilar. Birat, $800 nima bo'pti? Shunda olib beraveradilar. Lola opa? Bitta pishakcha uringlar. Olib beraveraman. Ana, birat. Ekanlar-yu. $800 ga menga bu odam bilet olib bersa-ku, aeroportda mashina qilib miltiq bilan kutib olaman. Mana miltiqni peshonamga taraf